Aka ukalar bormi? Qayerga olsan? A, ishdan kelyapman, aka, ertaga osh bor ekan, o'shanga ozgina uxlab olaylik. Bo'ldi, bo'ldi, yot, ozgina uxlab ol. Naqara, eshikni qulfladingmi? Ha, qulfladim. Bor, qarab kel. Hey, mana Nasiba opa ochib yuboradi, o'sha yerdan sigaret olgin. Mana sigaret. O'qishlaring nima bo'lyapti a? Voy, endi o'qiyapman, hozir uxlayapmiz, shu payt aytib bermayman. Uxlashing kerak aytganchi. Man senga o'zim o'qish paytimni aytib beraymi? Ha, bilaman, o'qishda paham bo'lgansiz, zo'r bo'lgansiz, qichib yurgansiz, bo'ldimi? Unda maktab paytimni aytib beraymi senga? Maktab payti qichib bo'lganman. Yaxshi dam oling undan ko'ra. Tushunmadim. Kino ko'rasizmi? Ertalab oshga borish kerak. Tushunyapsizmi? Uxlashga berasizmi, yo'qmi? Ko'r, otganni ko'rdingmi? Ko'r, tiray, tiray, otganni ko'rdingmi? Hop, qaytaraman. Odam bodam emas ekansiz. Ertalabki butunlik qo'yib qo'ying, turg'izib yuborarsiz mani. Butunlik qo'yib qo'yganman, uxlayver. To'g'ri o'rningdan. Ты такой дерзкий, как пуля резкий. Да, это аргумент.